Layk bosmaganlar to'yda non yetmay qolsin. Bo'ldi, to'xtating. He, aka, hormang. E, salomat bo'ling, keling, keling. Non bormi, non? Uka, sen jinni pinni emasmisan? Ha, mana non bo'lmay nima? E, aka, men to'yga zakaz qilmoqchiman, to'yga. To'yga zakaz olasizlarmi? Ha, to'yga zakaz qiladiganmi? Uka, mushkul kushatga bo'lmaydimi? Hamma yoqqa zakaz olaveramiz, zakaz olaveramiz. Mana, nonlarimizni ko'ryapsan, juda ham bir chiroyli, issiqqina maza qilib yeydigan nonlar. O'n qara endi. Telefon nomerlarimizni yozib qo'y, ey. Telefon nomerlarimizni yoz. 556 bilan 38 44 45. Yur, senga adresimizni ham tushuntirib qo'yaman. Uka, adreslarni ko'rib qo'y. Adres Aravonda, ya'ni noqotillar zakaz qilib olmaymiz. Aravonda melisaxonasidan Tepaqo'rg'on tarafga qarab bir 200 metr yurganimizda Emsoga kiradigan joy bor. Emsoga kirmaymiz, Emsodan o'tganimizda o'ng qo'limizda keladi. Shu yerga kelib nonlaringni zakaz qilaverasan, aka. Telefon nomerlarini yozib oldingmi? Mana bu mashinani ko'ryapsanmi, bu mashinani? Mana bu mashinani. Bu ham ichib ololmas, orqasidagini qara. To'ylaringga zakaz qilaver, uka, o'zlari chiroyli qilib yetkazib beradi bolalar. Mana shu videoga layk bosmaganlarni, menga qaratingda kamerani. Layk bosmaganlar to'yda non yetmay qolsin. Bo'ldi, to'xtating.